qaysi hikoyada edi? Bu xiyonatda edi. 6-savol ekan. Shayx qaysi harfni ayta olmaydi? Sh bilan u harfini ayta olmaydi. 12. Asar qahramoni oilasida necha farzand edi? 5 ta bo'lsa, katta akasi, opasi, yana bitta katta akasi, keyin o'zi va bitta ukachasi bo'ladi. Savollar. 7-savol. Non kamligidan qilinadigan ovqat. Non kamligidan qilinadigan ovqat bu talqon hisoblanadi. Keyingi savol, 8-savolimiz. Olamdagi barcha onalarga bag'ishlangan asar. Demak, bu hozir hammamiz savollarga javob beradigan O'tkir Hoshimovning Dunyoning ishlari asari dunyodagi barcha onalarga bag'ishlangan eng zo'r asar hisoblanadi. 11-savol. Talqon to'kilgandan keyin ona nima pishiradi? Demak, o'sha eng og'ir gunoh bobida aytib o'tilgan, demak, bola so'qqan qani deb yig'lab, o'sha talqonni to'kib yuboradi va onasi majburdan lavlagi pishirishga majbur bo'ladi. 20-savol. Bir partada o'tirgan do'sti. Demak, asar qahramonining bir partada o'tirgan do'sti bu Xo'ja. 4-savolga beradigan javobim oyoqqa kiyiladigan gilam paypoq nima deb ataladi? Bu demak gilam paypoq hikoyasidan olingan. Juba Juragi deb nomlanadi. 23-savol Pushkin tosh otdimi? Qaysi hikoyada? Bu menimcha to'y hikoyasida bo'lsa kerak. Pushkinning tosh otdimi deb nomlanishi. Men Karomat Farmonova xalqaro jurnalistlar uyushmasining a'zosida, xalqaro yozuvchilar uyushmasining a'zosida ishongan tabibman. Nimaga berilgan? Men Salim Marg'ona 1976-yilda Cho'lbek tumani Hayrat qishlog'ida tug'ildim. Zulmat ijodkorlar uyushmasi a'zosiman. Men hozir O'tkir Hoshimovning Dunyoning ishlari kitobidan kitob mavzusida yozilgan bir kichik matnchasini, ya'ni salohiyasini aytib bermoqchiman. Oyi, men keldim. Eshityapsizmi? Oyijon, men yana keldim. Esingizdami? Qarang, yana bahor kirdi. Ko'klam kirib keldi. Siz bahorni va ko'k osmonni, tiniq osmonni hamda ko'k maysalarni judayam ko'rib qo'yardingiz. Onam tushimda chiroq ko'tarib keldi. Bolajonim, chuqur bor, ehtiyot bo'l deymish. Yuzlari ko'rinmasmi shu, ammo chiroqning shul'asini hisobga turgan emish. Onajon, uxlamadingizmi? deb so'radi. Dunyoning ishlari qissasidan surat. Dunyoning ishlari doim shoshilinch. Odatdagidek tik turgan holatda nonushta qilaman. Onam esa odatdagidek meni qo'yadi. O'tirsangchi bolam. Tez ketishim kerak. O'tirsangchi bolam. Onam odatdagidan boshqacha menga tikildi. Men ikkinchi shartdagi demak ishtirokimni ishtirokchilardan bevosita farqli bo'laroq monolog bilan boshlamoqchiman. Eng avval shu monologga doir bo'lgan hadisdan keltirib o'tmoqchiman. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan so'rabdilarki, men onamning oldidagi vazifamni qay tarzda ado etsam bo'ladi deb so'raganlarida, sen bu vazifani hech qachon ado etolmaysan deb javob berdilar. Va mana shu inson onalarini yelkalarida ko'tarib Makka va Madina, muqaddas Makka va Madinagacha yelkalarida olib borib ketdilar va yana so'rabdilar Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan, men onamning oldilaridagi vazifamni ado eta oldimmi deb so'raganlarida, Nabiy sallallohu alayhi vasallam